Alloh subhanahu va taolo ba'zi bir odamlardan so'rar ekan qiyomat kunidagi hoy bandam, meni biror marotaba erkalatganmisan? Ey Robbim, sen olamlarning Robbisi bo'lsin, mulukut dunyo va axiro, dunyo va oxiratning egasi bo'lsin. Qanday seni erkalatiladi? Shunda Alloh taolo aytar ekanki, meni 99 ta ismi sifatim bor. Shu 99 ta ismi sifatimni hech bo'lmasa 10 tasini aytganingda edi, men erkalanardim. Ben erkalanardim. Necha yil umr kechirding? Ha 70 yil, 80 yil umr kechiribman. Ha shu 70 yil, 80 yil umrning ichida biror marotaba meni 99 ta ismimni aytganmisan? Hech bo'lmasa 10 tasini aytganmisan? 70 yil umr kechiribsan. Agar sen menga hech bo'lmasa 99 ta ismi sifatimdan 10 tasini bo'lsa ham aytib, ey Robbim ber deganingda, men erkalanib farishtalarga aytardim, o bandamni qaragin, bir maqsadi bor ekan, mendan bir so'rashligi bor ekanki, ismlarimni aytib turibdi, guvoh bo'linglar, nima so'rasa beraman deb Alloh taolo turib olar.